Men yumshoq ko'pik bilan kayfiyatingni ko'taraman va kuningni chiroyli qilaman. Men muvozanatman. Seni tinchlantiraman va uzoq energiya beraman. Men kuchli qora kofe, seni uzoq ishlashga chidamli qilaman. Men shirin shokoladman, kayfiyatingni ko'taraman va stressni yengillataman. Men sovuqman, tanangni sergak qilaman va issiqda salqinlik beraman. Men sodda lekin diqqatni jamlashga kuchli yordam beraman. Men tezkor zarbaman, seni bir zumda uyg'otib, ishga tayyor qilaman. Men mazali dezertman, seni xursand qilib, kayfiyatni osmonga chiqaraman. Qaysi ichimlik sizga ko'proq kuch berdi? Izohlarda yozing. Men tabiiy tanamni tozalayman, asabni tinchlantiraman va kuningni soflik bilan yakunlayman. Men kichkinamon, lekin seni bir zumda uyg'otaman. Energiya beraman. Shunaqa jonli va foydali videolar yana kerak bo'lsa, kanalga obuna bo'ling va like bosib bizni qo'llab-quvvatlang.